Assalomu alaykum. Bugun mana navbatdagi mijozimizga Hankook shinalaridan komplekt 6 ta taqib berdik. DAF mashinasiga. Egalari o'zlari videoga tushmayman dedilar, uyaldilar. 315 ga 70 DH 51 modelidan va 385 ga 65 AH 51 modellaridan taqib berdik Hankookni. Oldilariga alyumin diskada ekan akamizni mashinalari. Granula solib балансировка larini qilib berdik. O'zlarida audio отзыв olamiz. Assalomu alaykum. Alaykum. Tog'a, ko'ngil qalay? Alhamdulillah, yaxshi. Zo'r. Hankooklar. Zo'r. Servis haqida, ballonlar haqida. Yaxshi, 5 baho. Inshaalloh yaxshi yurib bersa, undan ham zo'r bo'ladi, Xudo xohlasa. Bundan oldin Hankook tanlashingizga sabab nima? Va taqqanmiz biz sizlardan. 5 6 4 yildan beri taqamiz, u Hankook manimcha. 4 yildan beri Hankook taqasiz. Ko'ngil to'q Hankookda. Taqqanmiz. Gap yo'q. Rahmat. Baraka toping. Rahmat kattakon. Sizga. Charchamang. Xo'p. Kelaverasizlar, shu yerda shinamontajda. G'ildirak ta'mirlash ustaxonasi.